Telefoningiz ekran parolini esingizdan chiqarib qo'ydingizmi? Oxirgi marta qanaqa parol qo'yganingiz esingizda yo'q, telefoningiz qulflanib qoldimi? Endi buni siz uyingizda o'tirgan holatda 5 daqiqada ochishni o'rgataman. Bir dona like, подписка va bu videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun eng yaqin do'stingizga jo'natib qo'ying. Bir kun kelib bu video kerak bo'lib qolishi mumkin. Demak, boshladik. Telefonni o'chiramiz. Telefonni o'chirganimizdan so'ng ovoz baland qiladigan knopkani bosamizda, yoqadigan knopkani yoqtiramiz. Telefonni yoqqandan keyin ovoz baland knopkani qo'yib yubormaymiz, ushlab turamiz va shunaqa menyu chiqadi. Wipe dataga olib tushamiz past knopka bilan va o'chirish knopkasini bosamiz, pastga tushadi, wipe all data qilamiz. Yana bosamiz va confirmga olib tushib, yana bitta bosamiz va shunaqa yozuv chiqadi. Telefon barcha narsa format bo'lib, hech balo qolmaydi va o'chirish knopkasini 2-3 marta bossak, telefon qaytadan. Demak, telefon yonadi. Telefonni загрузка ga qo'yib qo'yamiz. Mikrofonni olib turib, taq aytib otamizda, telefon yongandan so'ng faqat aktivatsiya qilamiz. Qanday voy, mikrofon ham tushib ketaverar ekanda. Mana, boshladik. Qaranglar, aktivatsiya qilamiz. Agar shunaqa holatda sizni telefoningiz Google akkauntga qulflanib qolgan bo'lsa, profilimda kanal bor. O'sha kanal